Qish mavsumida aholining isitish tizimiga ehtiyoji ortib, hududlarda xonadonlarni isitish borasida qiyinchiliklar yuzaga keldi. Shu bois mutasaddilar tomonidan bunday muammolarni bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Xususan Toshkent viloyatida iste'molchilar talabidan kelib chiqqan holda tabiiy gaz yetib borishi qiyin bo'lgan aholi xonadonlari suyultirilgan gaz balonlari bilan ta'minlanyapti. Sovuq havo harorati tufayli quvurlarda gaz bosimining pasayishi, elektr tarmoqlari va transformator punktlarida yuklamalarning keskin ortishi kuzatilmoqda. Buning natijasida hududlardagi, xususan Toshkent viloyatidagi gaz va elektr tarmoqlarida nosozliklar yuzaga kelib, ta'minotda uzilishlar sodir bo'lmoqda. Ana shunday vaziyatda maqbul chora sifatida fuqarolarga suyultirilgan gaz balonlari yetkazib berilmoqda. Jumladan Yangiyo'l shahar gaz ta'minoti bo'limi tomonidan yangi Bog, Baxt, Bahor va ishchilar shaharchasi mahallalariga suyultirilgan gaz balonlari olib borildi. Havo haroratining keskin pasayib ketganligi sababli Yangiyo'l shahrimizdagi chekka hududlarda gaz tanqisligi vujudga keldi. Gaz tanqisligi kelgan joylarda 93 ta xonadonlar aniqlandi. Hozirgi vaqtda o'sha 93 ta xonadonga suyultirilgan gaz balonlari yetkazildi. Tabiiy gazlashmagan aholi xonadonlariga o'tgan 2022 yil davomida 6625.590 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berilgan. 2023 yil yanvar oyida aholiga 516 ming tonna suyultirilgan gaz yetkazib berish ko'zda tutilgan bo'lib, shu yilning 9 yanvar holatiga ko'ra viloyatdagi tuman shaharlar hamda gaz to'ldirish shoxobchalarida 359 ming tonna gaz zaxirasi yaratilib, iste'molchilarga tarqatishga shay holatga keltirilgan. Gaz balonlar mutasaddilar tomonidan gaz pechlariga ulanib, ulardan to'g'ri foydalanish borasida tavsiyalar berildi.